Kuşlar muhacirattaki Uzbek jurnalisti İsmat Xuşov'un Dünya Uzbekleri teli dasturi yana efirde mehribon ve rahimli Allah namı bilen Bismillah deyip bugünkü dasturumuzu başlayımız. Assalamu aleyküm. Bugünkü dasturumuzda biz Uzbekistan hakkında, Uzbekistan Prezidenti Shavkat Mirziyoyev mamlakatda olib borayotgan inqilobiy o'zgarishlar haqida gapirmoqchi edik. Lekin bugun bizning adresimizga kelgan bir ikkita tanqidiy maqola va maktublar bizning bu galgi rejamizni bir oz o'zgartirib yubordi. Shuning uchun ham biz qalbimizdagi barcha hayajonli xotiralarimizni keyinroqqa qoldirib, bugun bizga yo'llangan tanqidiy maqolalarga bir oz o'rin bermoqchimiz. Keyingi galgi dasturlarimizda aytishimiz lozim bo'lgan voqealardan biri Samarqand viloyati Oqdaryo tumanida fermerlik qilayotgan Hidoyat ismli bir singlimizning arzu nolalariga bag'ishlanadi. Hozir biz bu masalalarni mukammalroq o'rganyapmiz. Bugun yo ertaga biz Oqdaryo rayonida fermerlik qilish uchun jonini fido qilib mehnat qilayotgan bir singlimiz, Hidoyat ismli singlimizni qanday qilib rayon rahbarlari talab, mol-mulkini o'g'irlab, yerlarini musodara qilib, pora evaziga sotib yuborganliklari haqida na rayon prokuraturasi, na rayon militsiyasi, na boshqa mulozimlar bu fermerni himoya qilmayotgani haqida biz bir jiddiy o'z tahliliy dasturimizni namoyish etamiz. Fermerlarga prezident juda katta e'tibor qilayotgan bir paytda Samarqandning Oqdaryosida fermerlarga nisbatan amalga oshirilayotgan bu adolatsizlik rayon rahbarlariga juda qimmatga tushadiganga o'xshaydi. Chunki biz Toshkentda bo'lganimizda kerakli idoralarga, huquqni himoya qilish organlariga murojaat qilib, bu masalada adolat o'rnatilishini talab qilgan edik. Hozircha mana shu masalada bo'layotgan ishlar, ko'rilayotgan chora-tadbirlar haqida biz keyingi dasturlarimizda bafurja hikoya qilish niyatidamiz, chunki biz har kuni bu masalada kerakli tashkilotlar, idoralar va hokimliklar bilan aloqadamiz. Bu birinchi o'rinda sizga aytilishi lozim bo'lgan axborotlarimizdan. Ikkinchisi shundan iboratki, biz O'zbekistondan qaytganimizdan keyingi bir hafta davomidagi ko'rsatuvlarimizda mamlakatda olib borilayotgan inqilobiy o'zgarishlar bilan birga O'zbekiston oliy rahbariyatidagi prezident Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan islohotlarga, yangiliklarga to'sqinlik qilayotgan rahbarlar, siyosatchilar haqida ham ularning ismi, familiyasi bilan aniq tiniq ma'lumotlar berishni va'da qilgan edik. Ana shunday ma'lumotlardan ikkinchisi, birinchisi boya Samarqandning Oqdaryo rayoniga taalluqli bo'lsa, demak ikkinchisi O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi
raisi Xotamjon Ketmonovning jinoiy xatti-harakatlari haqida. Men bu gaplarni butun mas'uliyatni sezgan va tushungan holda, yelkamga olgan holda o'ylab aytayapman. Yana bir bor qaytaraman. O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi raisi Xotamjon Ketmonovni O'zbekiston oliy rahbariyati qancha tez o'z vazifasidan ozod qilsa, ular o'z obro'-e'tiborlarini shuncha tez saqlab qolgan bo'ladilar. Uning bu vazifada qolishi qanchalar cho'zilsa, O'zbekiston oliy rahbariyatiga shuncha yomon bo'ladi. Men Toshkentda suhbatlashgan Xalq Demokratik partiyasining a'zolari, hatto markaziy kengash a'zolari, shahar, rayon va viloyat bo'limi xodimlari, agar O'zbekiston oliy rahbariyati Xotamjon Ketmonovni Xalq Demokratik partiyasi raisligidan ozod qilmasa tezroq, bu juda katta sharmandagarchiliklarni yuzaga keltirib chiqaradi. Biz sekin-asta endi bu narsalarni oshkor qila boshlaymiz. Demak, biz bugundan boshlab Xalq Demokratik partiyasi a'zolarining ismi familiyalari bilan murojaatlarini bu partiya tizimida olib borayotgan adolatsizliklar haqidagi bayonnomalarini e'lon qila boshlaymiz. Dunyo o'zbeklarida va Ismat Xushov bilan yuzma-yuz nomli bu ko'rsatuvimizda ham sekin asta bu masalalarni oydinlashtira boramiz. Toki Xotamjon Ketmonovning asl basharasi o'zbek xalqiga va O'zbekiston rahbariyatiga, oliy rahbariyatiga ochiq oydin ma'lum bo'lishini tezroq istaymiz va bu borada tashkiliy masalalar ko'rilishi kerak. Partiyani obro'yi uchun, O'zbekiston oliy rahbariyatining obro'yi uchun aytayapmiz biz bu gaplarni. Uni Rustam Inoyatov himoya qilyaptimi? Kim himoya qilayotganidan qat'iy nazar, men bugun ogohlantirib o'tmoqchiman. Juda katta adolatga xiyonat qilgan bo'lasizlar. Chunki Xotamjon Ketmonov O'zbekistonda amalga oshirilayotgan ishlar, Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan islohotlarga qarama-qarshi jinoiy faoliyat ekanligini biz sizga hali isbot qilib beramiz. Keyin attang deb qolasiz. Dasturimiz davom etadi. Demak, aziz do'stlar, biz O'zbekistondan 10 minglab olis kilometr masofada joylashgan Kanadaning Toronto shahridan olib boryapmiz bu dasturimizni. Dasturimiz davom etadi. Demak, biz kechagi dasturimizda kechagi dasturimizga biz hali qaytamiz. Biz uni sal keyinroq efirga uzatamiz. Demak, biz dasturimizni davom ettiramiz. Dunyo o'zbeklari muxlislaridan biri Salim Allayev bizga hamisha xayrxoh yigit. U Rossiyada gasterbayterlik qilib, Toshkentda va kitobdagi o'z oila a'zolarini boqadi. O'g'li yaqinda yuridik institut talabasi bo'ldi. Qizi ham Moskvaning iqtisodiyot universitetining Toshkentdagi filialiga o'qishga kirdi. Bularning hammasi Rossiyada gasterbayterlik qilayotgan ajoyib inson Salim Allayevning o'ziga va oilalariga bo'lgan mehru muhabbati timsoli
va mana shu mehr tufayli u farzandlarini yaxshi o'qitdi, repetitorlarga pul top berdi va uning farzandlari otasining ishonchini qozonib, oliy o'quv yurtlariga Shavkat Mirziyoyev siyosatining tantanasi sifatida porasiz va eng muhimi yuridik institutga bir tinsiz o'z kuchlari bilan o'qishga kirganliklari haqida biz sizga hikoya qilgan edik. Bularning hammasi kecha bizni Shavkat Mirziyoyevga ortiqcha mehr qo'yishda, lagambardorlik qilishda va xushomadgo'ylik qilishda ayblayotgan ba'zi do'stlarimizning gaplariga yaxshigina javob bo'ladi, ularga yaxshigina tarsaki bo'ladi aslida mana shu gap so'zlar ham. Qachon O'zbekistonda keyingi 27 yilda yuridik institutga bepul odamlar o'qishga kirgan edi? Hech qachon. Shavkat Mirziyoyev davriga kelib bu adolat tamoyillari sekin asta yuz ko'rsata boshladi. Bularni ham ko'rmaslik va bilmaslik nonko'rlik bo'ladi va bularni ko'ra bila turib quvonch bilan gapirish hech qachon maddohlik bo'lmaydi. Demak, Salim Allayev haqida gapirayotgan edik. Salim Allayev bizga bugun bir maqola yuboribdi. U yaqinda bizga yozgan xatida va telefon orqali muloqotda Rossiyaning Yekaterinburg shahrida O'zbekiston Respublikasining konsulligi ochilganini, bu konsul juda yaxshi kamtar yigit ekanligini aytib, quvonch bilan aytib bergan edi. Bularning hammasi Shavkat Mirziyoyev mamlakatda olib borayotgan o'zgarishlar, islohotlarning ta'siri edi deb quvonch bilan gapirgan edi. Chunki o'zingiz bilasiz, elchiliklar, konsulliklar xorijdagi o'zbeklarning dardu tashvishi bilan yashashi kerak aslida, lekin keyingi 27 yilda buning teskarisi bo'ldi. Ular xorijda ishlaydilar, lekin xorijdagi o'zbeklar telefon qilsa olishmaydi, qo'pollik qilishadi, ularni odam o'rnida ko'rishmasdi. Chunki davlat rahbarimiz o'zbeklarni odam o'rnida ko'rmaydigan odam edi. Bugun vaziyat tamomila o'zgardi. Xorijdagi o'zbeklar Shavkat Mirziyoyev mamlakat rahbarligiga kelganidan boshlab mana endi xorijdagi chet eldagi konsullik va elchixonalardan haqiqiy mehr va muruvvat olishyapti. Bularning hammasi Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonda olib borayotgan islohotlardan, xususan tashqi siyosat mahkamasi oldiga qo'ygan vazifalardan, yangi vazifalardan, insonparvarlik, madaniy va boshqa aloqalarni yo'lga qo'yish, eng muhimi xorijdagi vatandoshlar, ya'ni o'zbekistonliklarga e'tibor qaratishdan dalolat, ularga mehr, muhabbat va muruvvat ko'rsatishdan dalolat edi. Salim Allayev haqida gapirayotgan edik. Salim Allayev bizga yozadi. Rossiyaning barcha viloyat, markaz va shaharlaridagi kabi Yekaterinburg shahrida ham O'zbekiston Respublikasi elchixonasining konsullik xizmati bo'limi noyabr oyidan ish boshladi. Vatanimizda olib borilayotgan xalq manfaati yo'lidagi islohotlarning samarasi o'laroq konsullikning ochilishi quvonarli holdir. Men qiziqib konsullik internet saytidan idora telefon raqamini olib qo'ng'iroq qildim. Qo'ng'irog'imga javob bergan kishi salom alikdan keyin o'zini Abdusalom Qurbonov deb tanishtirdi. Men konsullik vakolatlari haqida bergan savolimga Abdusalom aka, biz Sverdlovsk viloyatida ishlash uchun kelgan o'zbekistonlik fuqarolarga har tomonlama yordam berishga tayyormiz. Vakolatlarimiz keng ko'lamni qamrab oladi.
Vatanga qaytishlari uchun hujjatlar tayyorlab beryapmiz. Konsullikni ochilgani haqida eshitmagan tanishlaringizga ham yetkazishni unutmang, deb xushmuomalalik bilan javob berdi. Menga yoqqani, deydi Salim Allayev. Abdusalom Qurbonovich juda samimiy suhbatlashdi, deydi. Qarang, elchilik xodimlari samimiyatni unutib qo'ygan edi 27 yil. Shuning uchun ham Salim Allayev aynan yangi konsulning samimiyatiga va uning yaxshi muomalasiga e'tibor qaratgan. Uning gap ohangidan millatparvar yigit ekanligi shundoqqina sezilib turardi. Oradan 2 kun o'tib, tanishlarimdan biri konsullik unga vatanga qaytish uchun hujjatni bir hafta ichida tayyorlab berganini qo'ng'iroq qilib aytdi. Juda xursand bo'ldim. U juda xursand edi. Novosibirsk yoki Moskvaga qanday qilib borsam ekan deb o'ylab yurgandim. Xudo ishimni oson qildi. Elchini aytmaysizmi? Zalatoy inson ekan. Kabinetida qabul qildi. Muomalasiga gap yo'q. Mirziyoyev rostdan ham juda ko'p yaxshi ishlar qilyapti O'zbekistonda. Otasiga ming rahmat. Uning bu gaplaridan qiziqishim yanada ortib, Yekaterinburg shahrining Lenin nomidagi shoh ko'chasida joylashgan musiqali teatr bekatiga avtobusdan tushib, Muyulishdan Karla Liebknechtga, Liebknecht ko'chasiga o'tdim. Konsullik o'rnashgan 22-chi uyni topish unchalik qiyin bo'lmadi. Bino hovlisida ko'pgina davlatlar bayroqlari qatorida O'zbekiston bayrog'i ham ilpirab turardi. Bugungi dunyo o'zbeklari saytiga kirsangiz, aziz do'stlar, bu bayroqning qanday hilpirab turganini ko'rishingiz mumkin. Biz Salim Allayevning bu maqolasini boyagina dasturimizdan oldin dunyo o'zbeklarida e'lon qildik. Davom etamiz. So'rab surishtirib 4-chi qavatga ko'tarildim va liftdan chiqishim bilanoq o'ng taraf eshigida O'zbek va rus tillarida O'zbekiston konsulligi deb yozilgan lavhaga ko'zim tushdi. Va sekin ichkariga kirdim. Birinchi xonada qator stol-stullar qo'yilgan, devorlarda esa ariza anketalarini to'ldirish uchun namuna varaqlari tartib bilan ilib qo'yilgan, elchixona ishchilari bilan muloqot qilish uchun 4-5 ta tuynukli derazali qabulxonalar, xullas biror ish bilan kelgan fuqarolarni navbat kutib qolmaslik uchun barcha qulayliklar yaratilgan edi. Meni kirganligimni sezib, birinchi deraza oldiga 30-35 yoshlar chamasidagi yigit kelib, xushmuomalalik bilan salom berib, "Aka, nima xizmat?" deb so'radi. Men unga "Siz Abdusalom bo'lasizmi?" dedim. O'ylaganimday Abdusalom elchilikka loyiq millatparvar yigit ekan. 5 daqiqalar chamasi suhbatni yakunlab, xayrlashib elchixonadan chiqar ekanman, ko'nglimda ajib bir kayfiyat uyg'ondi. Kundan kunga qaddi tiklanayotgan O'zbekistonim bor bo'lsin. Islohotlarning bardavom bo'lishida, xalq manfaati yo'lida qilayotgan izgu ishlarida prezidentimizga Alloh madadkor bo'lsin. Yaratgan egamning o'zi qo'llasin, deb yozadi Salim Allayev dunyo o'zbeklari uchun maxsus maqolasida. Demak, aziz do'stlar, Yekaterinburg shahrida, bu endi Sverdlovsk oblasti, Boris Yeltsin dunyoga kelgan joyda, demak, O'zbekistonning yangi konsulligi ish boshladi. Abdusalom degan konsul yigit juda yaxshi xushmuomalalik bilan nimalarni vatandoshlarimizni qabul qilayotgan ekan. Demak, buni siz axborot tariqasida qabul qiling. Biz Abdusalom Qurbonovning elchilikning konsullik bo'limidagi faoliyatida omad tilaymiz, u kishiga muvaffaqiyat tilaymiz. Demak, birinchi yutuq bilan biz Abdusalom do'stimizni muborakbod etamiz, chunki oddiy odamlardan kelgan bugungi maktub, demak, Abdusalom Qurbonov
Yekaterinburg'daki konsullikte iş başladı. O bu lavazımga münasip iken çünkü Şavkat Mirziyoyev taşkı siyaset mahkemesi hadımları aldı ya. Konsullik ilçilikler aldı ya. En birinci yılda haricdeki vatandaşlarımızga yakşı ve namunalı hizmet kursatış vazifesini yüklegen idi. Abdusalom Qurbonov demek bu vazifeni hazır yangi yakşı uddalay başladı. Hazırça demokçiydim ve öyleyman ki o kişi daimi bana şimdi yakşı kuşmuamilalik bilen adamlarını kabul kıladı. Biz o kişinin yana bir bar tabrikleyimiz. Demek Rusya Federasyası da hususen Yekaterinburg atraflarda yürgen vatandaşlarımız indi Novosibirsk ya ki Moskva şahri geymez belki devasta Yekaterinburg'un uzidagi Uzbek konsulligidan kerakli kumak ve yordamni olishlari mumkin. Eslatib o'taman, biz Rossiya Federatsiyasidagi bizning maxsus muxbirimiz Salim Allayevning Yekaterinburgda ochilgan yangi O'zbek konsulligi faoliyati haqidagi maqolasini o'qib eshittirdik. Endi aziz do'stlar, biz bugungi dasturimizda yana 5-10 minut vaqtimiz bor. Yana bir masalani muhokama qilmoqchimiz. Biz juda ko'p xat olamiz O'zbekistondan. Bu xatlarni o'qib yuragimiz zirillaydi. Tinchimiz yo'qoladi. Kayfiyatimiz buziladi. Shunday xatlar borki, ularni olib ko'nglimiz yorishadi. Lekin biz bugun kayfiyatimiz buziladigan xatlar mavzusi haqida gapirmoqchimiz. Osiyo Qo'chqorova degan bir singlimiz mening messenjerimga xat yozibdi. Men siz bilan tanishmoqchiman va menga sizning yordamingiz kerak deb shiddat bilan hech narsani o'ylamay yozilgan xat meni ancha sergak tottirdi va men salomiga alik olganimdan keyin bu singlimiz o'z dardini to'kib solibdi. 5-6 bet xat yuboribdi. Biz bu xatlarni bugun o'qib yuragimiz juda muzlab dunyo o'zbeklarida e'lon qildik. Men shu xatning asosiy mazmuni haqida sizga gapirmoqchiman. Andijon viloyati Baliqchi tumanida yashayman Ismat aka. Yoshim 36 da. Bir nafar voyaga yetmagan farzandim bor. Yolg'iz onaman deb yozadi Osiyo singlim Andijondan. 2008 yil Toshkent shahar 2-chi yuridik kollejini sirtdan tamomladim. 2010 yildan buyon Baliqchi tuman byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasida xo'jalik ishlari vazifasida ishlab keldim. 8 yil ish faoliyatimda rahbarlar tomonidan 3 marotaba ishdan noqonuniy bo'shatildim. Har safar tumanga yangi rahbar kelganida meni ishdan bo'shatishadi. 2011 yilda fuqarolik sudi orqali ishga tiklandim. 2014 yil mehnat boshqarmasining yozma ko'rsatmasi bilan ishga tiklandim. 2018 yil iyun oyida yana yangi rahbar kelib rayonda 6 kunda ketma-ket intizomiy choralar qo'llashdi. Yana ishdan bo'shashimni so'rashdi. Ismat aka, fuqarolarning huquqlari paymol bo'lsa kimga murojaat qilish kerak? Huquqni muhofaza qiluvchi organlarga, to'g'rimi? Fuqaroning huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan fuqaroning huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan paymol bo'lsa-chi, unga kimga murojaat qilish kerak? Bular prezidentimiz siyosatlariga teskari ish tutmoqdalar-ku. Men va qizimni O'zbekistonda yashashimizning hojati qolmadi. Demokratiya amalda yo'q. Arizachini yozuvchi deyishadi. Ismat aka, farzand avvalambor dardini birinchi o'z
oilasiga, ya'ni ota-onasiga aytadi, to'g'rimi? Ular ahamiyat bermasa, bolasini hasratini eshitmasa, ana keyin begonalarga to'kadi hasratini. Men endi bu yerda bu singlimiz dard bilan yozadiki, bu shikoyat qilsa, uni arizachi, yozuvchisan deb haligi qilisharkan. Hattoki qarang, mana maktab o'qituvchisi 7-mi 8-chi sinfda o'qiydigan bo'yiyotgan qizini sinfdoshlarini orasida maktab o'qituvchisi ham bu qizga sen yozuvchining, shikoyatchining qizisan deb aytganidan buyon qizi maktabga bormayapti ekan. Mana ko'ryapsizmi? Kecha Ozodlik Namangan viloyatining Namangan, biz uni ham tayyorlab qo'yibmiz keyingi dasturlarimizda. Namangan shahridagi maktablardan birida o'spirin o'zini osganini va ayni holat Chortoq tumanidagi 4-dekabr kuni 10-chi sinfda o'qiydigan 16 yoshli qiz o'zini osgani haqidagi maqolalarni Ozodlik e'lon qildi va biz ularning ham tahliliga hali qaytamiz. O'zini osadda keyin qizlar, o'qituvchi farosati yo'q, kallasi ishlamaydigan mana bu muallimlar bo'yi yetgan, balog'atga yetgan 8-chi sinf o'quvchisiga, qiz bolaga, sen onang yozuvchi, seni onang shikoyatchi, sen yozuvchining qizisan desa uyalmay netmay. Bu qanaqa haligi kalla, bu qanaqa farosat bilan ular maktabga dars berishadi. Keyin osadda o'zini bu qizlar. Biz Andijon viloyati Baliqchi tumanidan Osiyo Qo'chqorovaning shikoyatini o'qib berayotgan edik. Ismat aka, O'zbekistonda prokurorlar ishlamaydi, adliya boshqarmasi ishlamaydi, moliya vazirligini gapirmasa ham bo'laveradi. Tuman va viloyatda haqiqatni topa olmagach, respublikaga bordim. Ular arizamni olib o'qib ham chiqmadi. Viloyatga yuboramiz deyishdi, uyalmay netmay. Axir viloyat ish ko'rmayapti desangiz, qoidasi shunaqa singlim deyishadi, uyalmay netmay. Arizachining arizasi futbol bo'lib, oxiri huquqlaringiz buzilgan bo'lsa, sudga murojaat qiling. Hamma ishni osongina sud hal qiladi deb sudga ag'darishadi. Ofutbolivani deydi rus tilida. Futbol qilishadi arizachini. O'zbekistonda faqat men emas, haqsizlikka uchrab murojaatlari ko'rilmayotgan ana shuncha vatandoshlarimizning arizini o'qib, nahotki prezidentimiz bexabar bo'lsalar deb taajjublanaman. To'g'ri, O'zbekistonda haqiqatdan ham urush yo'q, lekin tan olib aytish kerakki, prokurorlar, vazirlar, hokimlar militsiyalardan ko'rayotgan haqsizliklari oqibatida xalq charchadi. Vatanimiz tinch, ammo fuqarolar, hukumat rahbarlari adolatsizliklaridan charchadi. Mulozimlar qilayotgan adolatsizliklardan charchayapti xalq, deyapti Osiyo. Misol uchun, men hozirning o'zida biror bir davlat himoyasiga olsa, shu bugunoq chiqib ketishga tayyorman. Men 8 yil ish faoliyatim bir o'zim yuqori turuvchi rahbarlarim bilan o'z ish o'rnim uchun kurashib yashadim. Charchadim. Ertaga sog'lig'imga biror nima bo'lsa, men kimga kerakman? Hech kimga. Faqat farzandim va ota-onamga. Endi mana shu farzandim uchun ham o'lmay yashashim kerak-ku axir. 8 yil faqat asab buzilib kurashib yashadim. Demokratiya nima u, Ismat aka? U bu koinotda bormi o'zi? Men oddiy bir xodim, O'zbekistonda bir oddiy ishda shuncha adolatsizlikka duchor bo'lyapman. Yaxshiyamki, biror bir korxonani direktori emasman. Ma'lumotim ham oliy emas, ertaga o'rnimni da'vo qiladi deb qo'rqishsa.
badavlat ham emasman. Rahbarlar nima uchun yozuvchi deb aytayotgan xodim bir zaifa, yolg'iz ona ijtimoiy himoyaga muhtoj bir ojizaku. Qani adolat, Ismat aka? Bu xat hayotdan to'ygan, adolat izlab adolat topolmagan bir ayolning yuragidan otilib chiqayotgan ohu nolalar. Uni o'qib men befarq qololmadim. O'qigan zahoti shuni u messenjerdan yuboribdi, messenjerdan tekstlarni kopiya qilib olish juda qiyin, lekin men bitta vaqtim ketsa ham shuni hammasini mana 5-6 betda ko'chirib olib, men dunyo o'zbeklarida e'lon qildim. Zora Andijon viloyatining hokimi u kishi haqida biz hozir u kishini qilgan afsonaviy haqoratlarini, qaysi rayondagilarni haqorat qilganliklarini, toshloqliklar haqida gap ketyapti. Biz eslatib o'tirmaymiz. Biz ana shu So'kong'ich viloyat hokimiga, Andijon viloyati haqida gap ketyapti. Va Baliqchi rayon hokimiga yuzlashmoqchimiz, murojaat qilmoqchimiz. Bu qiz hatto yozadiki, men upravdelamiman o'sha tashkilotda. Milliardlab mol-mulk bor, meni pechatim bilan hal bo'ladi, podpisim bilan. Men shu qo'ymayman, haligi pulni ortiqcha xarajat qilishga qo'ymayman va spechat qidirishar ekan. Har bir necha millionni shularni qilmagani uchun baloga uchrayapman. Har yangi hokim kelsa meni ishdan olishadi deydi. A, sizlar qayerda yashayapsizlar o'zi? Nahotki Baliqchi rayoni hokimiday bir zamonaviy hokim, Andijon viloyatini hokimiday zamonaviy hokimlar, mayli qo'pol So'kong'ich bo'lsa ham, lekin qayerda yashayapsizlar sizlar? Nahotki bu qizning xatini o'qigandan bilish mumkin. Prokuror ham kerak emas bu yerda, militsiya ham, ruhshunos, psixolog bo'lish ham kerak emas. Xatni o'qigandan bilish mumkin. Bu ayol adolatli ayol, bu ayol halol ayol, bu ayol bu singlimiz, bitta farzandni onasi, turmushi bo'lmagan, nima uchundir eridan ajragan, uni men bilmadim, o'zi hayotda ming xil sabab bo'lishi mumkin, lekin yolg'iz farzandini halol yo'llar bilan, bu jamiyatda harom yo'lga kirib ketishni istamayotgan halol ayollar bor, shuni esdan chiqarmang ey muhtaram hokimlar. Halol yo'llar bilan o'z farzandini tinchgina boqib ishlab yurishni istagan ayollarni nega yo'ldan urib ularni buzuqchilik yo'liga kirishga majbur qilasiz ey siz hokimlar? Bu ayol dardini, bu singlimiz yoshgina, bu singlimiz dardini kimga aytish kerak? Adolat topilmasa, rahbarlari uni ishdan bo'shaysan desa, ularni ko'nglida nima istagi bor, nima plani bor, xudo biladi deb yozyapti bu qiz. Men hatto hammasini o'qib bera olmadim, ba'zi bir joylarni e'lon ham qila olmadim, noqulay bo'lmasin bu singlimizga deb. Nahotki 2018 yilning mana yakunlanayotgan dekabr oylarida Andijonning Baliqchisida, xo'p, Islom Karimov tirik bo'lganida men bunchalik kuymasdim. Chunki siz Andijon viloyat hokimi va Baliqchi rayon hokimlari, sizlar Islom Karimovning shogirdlarisiz, sizlar Islom Karimovning davrida mulozim bo'lib shakllangansiz. Axir Shavkat Mirziyoyev hozir O'zbekistonda rahbarlik qilyapti. 2 yil bo'ldi, uyalmaysizmi? Uyalmaysizmi ertaga Shavkat Mirziyoyevni yuziga qanday qaraysiz? Baliqchiga kelsa, Andijonga kelsa, bu ayol ertaga plakat ko'tarib chiqsa maydonga, o'zini osib qo'ysa, o'zini yoqib qo'ysa nima qilasiz ertaga? Nega O'zbekistondan adolat topolmagan bu singlimiz Kanadaga murojaat qilishga majbur bo'lyapti? Nima bo'ldi O'zbekistonga? Nima bo'ldi Andijonga? Nega Xotin-qizlar qo'mitasi, nega Yoshlar ittifoqi va boshqa tashkilotlar Shavkat Mirziyoyev islohotlarini amalga oshiramiz deb hayqirgandan ko'ra mana bu qizlarimizni qalbiga quloq solsa bo'lmaydimi, mana bu singillarimizni? Ishidan nimaga bo'shatasiz adolatli
bu kızlardı, singillardı. Nega yo'ldan urasizlar bunaqangi halol va pok juvonlarni? Demak, O'zbekistonda yaxshilik va yomonlik, izgulik va yovuzlik orasida kurash ketyapti deganida Ismat Xushov qanchalar haq ekanligiga yana bir karra ishonch hosil qildingizmi? Aziz do'stlar, eslatib o'taman, siz Kanadaning Toronto shahridan mustaqil jurnalist, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning Dunyo o'zbeklari teledasturining navbatdagi sonini tomosha qilyapsiz. Aziz do'stlar, endi biz dasturimizni yakunlaymiz. Kecha meni Shavkat Mirziyoyevga maddohlik qilishda ayblagan bir ukamizni xatlariga kelgan juda ko'p munosabat bo'ldi. Kechagi 6-dekabrdagi meni kuyib yonib o'sha ukamizga javob berganimga juda ko'p javob keldi. Ularning ba'zi birlari haqoratli nimalarni yuborishibdi. O'sha bizni maddohlikda ayblagan ukamizga nisbatan juda qattiq haqorat, beparda so'zlardan iborat aligilarni yuborishibdi. Biz ularni audiolarini qo'yib bera olmaymiz, chunki bular jinoyat protsessual kodeksida odamning hayotiga tajovuz qilish va o'ldirish bilan qo'rqitish degan moddalarga asoslanadi. Kallayni olamiz degan gaplar bor. Bu menga emas, menga qarshi chiqqanlarga qarshi juda qattiq g'azab bilan yozilgan audiolar keldi. Men ularni qo'yib berib o'tirmayman va o'sha audioni yuborgan muxlislarimga aytmoqchimanki, bunaqa madaniyatsizlik bilan, bunaqa johillik bilan demokratiyani, adolatni himoya qilib bo'lmaydi. Shu uchun birovni kallasini ham olish kerak emas, birovga dug'am qilish kerak emas. Ular Mirziyoyevni yoqtirmasligi mumkin yoki ko'proq maddohlik qilmang degan bo'lsa, ular ham haq, ular ham to'g'ri, ularga ham ularning fikriga ham biz quloq solishimiz kerak. Ularga bunaqangi haligi johillik bilan tashlanmasligimiz kerak. Men mana shu ularning kimligini men bu yerda o'qib, ularni nimasini qo'yib bermayman. O'zlari meni eshitayotgan bo'lsalar, mani to'g'ri tushunishadi. Lekin men boshqa bir akamizning juda odob bilan yozgan bir haligisini qo'yib bugungi dasturimizni yakunlayman. Assalomu alaykum, Ismatjon. Mana shu gapni qo'yib bering, har bir ishchi mayli. Maddohlik qilishman. Ishchi bo'lsam butun O'zbekiston odami. Men Ismat Xushov bilan prezident Shavkat Mirziyoyevni maddohlik emasman, quliman. Abadiy quliman Ismatjon bilan. Shavkat degani abadiy quli bo'laman men. Gap tamom va salom. Mana endi bular joyiga gapim javob. Nima desa deyursiz. Maddohmas qulman dar kerak bo'lsa bu insonlar uchun. Umrimni oxirigacha men bularni quli bo'laman. Ismat Xushov bilan Shavkat degani prezidentimizni. Umrini uzoq qilsin bularni ikkalasini ham omadini bersin Alloh taolo. Sulaymon payg'ambarga bergan mulki saltanatni bersin. Odam alayhissalomga bergan umrini bersin. Ming yil yashasin bular. Amin. Allohu akbar. Aziz do'stlar, siz muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning Dunyo o'zbeklari teleloyihasining navbatdagi sonini tomosha qildingiz. Navbatdagi dasturlarimizda yana didor ko'rishguncha biz siz bilan xayrlashamiz, lekin bugun meni eshitgan andijonliklar, Andijon viloyat hokimi, andijonliklar va Baliqchi o'sha rayonni hokimlari mana bu Osiyo Qo'chqorova ismli singlimiz masalasida jiddiy o'ylab ko'rishlarini va bunaqangi adolatsizliklarni rayondayoq hal qilishlarini, ertaga bu gap-so'z davlat rahbariga yetsa hammamiz uchun ham yaxshi bo'lmaydi. Shuning uchun iltimos, bunaqangi adolatsizliklar qishloqdan, rayondan chiqmasligi kerak. Viloyat haqida endi gapirib o'tirmaymiz. Demak, bugungi dasturimizni mana shu yaxshi kayfiyat bilan yoki sarxush bir kimlar uchundir bizni eshitib turgan
yomon va yovuzlik tarafdorlari uchun ehtimol. Lekin biz xomush bir kayfiyat bilan tugatamiz. Yaxshilik bo'lishi kerak albatta, lekin yaxshilik uchun kurashishimiz kerak shekilli. Biz kecha men kechagi dasturimni loqayt befarq bo'lmang faqat deb tugatgan edim. Bugun ham shu gap. Loqaytlikdan bizni Xudo asrasin. Loqaytlik hech qachon yaxshilik olib kelmaydi. Shuning uchun ham u yoki bu nohaqliklarga, u yoki bu masallarga murosasiz bo'lishimiz kerak. Yaxshi kunlar, yaxshi kayfiyatlar tilayman sizga, aziz vatandoshlarim.